Rossiya Federatsiyasida ishlayotgan yurtdoshlarimizni ogohlikka chaqiramiz. So'nggi vaqtlarda Rossiya Federatsiyasida ishlayotgan yurtdoshlarimiz orasida internet orqali katta miqdordagi pul evaziga mahsulotlarni bir manzildan ikkinchi manzilga yetkazib berish haqidagi e'lonlar bo'yicha muammolar yuzaga kelmoqda. Murojaatlardan ma'lum bo'lishicha, norasmiy kuryerlik xizmatlarida narkotik yoki taqiqlangan moddalar solingan buyurtmalarni yetkazib berish taklif qilinyapti va buning oqibatida politsiya xodimlari tomonidan kuryerlar qo'lga olinib, jinoiy javobgarlikka tortilmoqda. Shu munosabat bilan Rossiya Federatsiyasida mehnat qilayotgan yurtdoshlarimizdan norasmiy kuryerlik xizmatlarida ishlamaslikni, katta miqdordagi pul evaziga shubhali buyumlarni bir manzildan ikkinchi manzilga yetkazib bermaslikni yoki mahsulotni albatta tekshirib ko'rishni so'raymiz. Eslatib o'tamiz, Rossiya Federatsiyasi qonunchiligiga ko'ra, narkotik moddalarni sotish yoki yetkazib berish uchun uzoq muddatli qamoq jazosi belgilangan.